Assalomu alaykum, sizlar bilan Mushohid Ismatov Adobe Premiere Pro dasturida video montaj qilish bo'yicha navbatdagi 18-video darsim orqali sizlar bilan ko'rishib turganimdan xursandman. Xabaringiz bor, bundan oldingi video darsimizda sizlar bilan aynan Premiere Pro dasturida crawling text yoki bo'lmasam begushiya strokani qanday qilib tayyorlashni ko'rib o'tgan edik. Ya'ni shu videoyimizni pastki tomonida Yangiga o'xshab aylanib o'tadigan qator, ya'ni matnlarni tayyorlashni sizlar bilan ko'rib o'rganib chiqqan edik. Bugungi video darsimizda esa aynan o'sha video darsimizda qolib ketgan bir narsani sizlar bilan o'rganamiz, ya'ni bu legacy text. Aynan legacy text orqali biz matnlarimizni yoki bo'lmasam shu yozuvlarimizni chiroyli stilga solishimiz, uni ranglari yoki bo'lmasa qanaqadir qo'shimcha gradiyentlarini boshqarishimiz mumkin. Agarda tayyor bo'ladigan bo'lsangiz, video darsimizni boshladik. Agarda siz ingliz tilini yaxshi biladigan bo'lsangiz, o'ylashimcha sizga hech qanday muammo bo'lmaydi. Agar unchalik bilmasangiz ham eslab qolishga unchalik qiyin bo'lmagan so'zlar mavjud. Hozir hammasini sizlarga tushuntirib berishga harakat qilaman. To'liqroq, sababi bu ozgina kattaroq oyna va ichida juda ham ko'p mayda narsalari bor. Ishchi stolimga o'tamiz va bu yerda biz oldinga tayyorlab qo'ygan o'sha legacy textimizni ko'rishimiz mumkin. Bu shu yuqorida aytib o'tgandek mana bunday animatsiya edi yoki bo'lmasam oddiygina matn. Endi keling yana bitta yangi legacy text ochamiz. Buni File, New va bu yerda mana pastroqda o'zi legacy title degan narsa bor. Shu legacy title'ni bosamiz va matn 02 deb nomlaymiz. Bu yerda buni sozlamalari bor. Bir qancha bu aynan shu oynamizga tushadigan yoki bo'lmasa shu oynamizga o'xshamcha sekvensiga o'xshagan narsa ochiladi. Sozlamalariga tegmaymiz, sababi o'zi birinchisida moslab beradi. Okey. Mana ko'rishimiz mumkin, o'zi bizda oyna ochildi. Taxminan shunaqa ko'rinishda bo'ladi. Hozir menda yoyilib ketib qolyapti. Xo'p, bu yerda mana bizda ochiq oyna, bu joyda xohlaganimizcha matn yozishimiz mumkin va uni stillarini sozlab doimiy bitta stilga o'tkazib olishimiz mumkin bo'ladi. Keling endi oyna bilan bitta tez tanishib o'tamiz va uning ichida qo'shimcha narsalarni sizlar bilan ko'rib o'rganamiz. Birinchi navbatda e'tiborimizni qaratishimiz kerak bo'lgan narsa bizdan chap tomonda tepa burchakda ko'rishimiz mumkin. Mana bu joyda tool, ya'ni ishchi qurollar mavjud. Bu yerda mana alohida selection tool, bu rotation, type tool, bunisi vertical type tool, bu area type tool yoki bo'lmasa vertical area type tool, bu yerda path type tool bor, vertical bor, buni pen toollar va bir qancha shakllarni ko'rishimiz mumkin. Bundan tashqari buni pastda align, center va distribute bor. Bular shu boshqa dasturlar kabi, misol uchun bu Photoshop, Illustrator kabi shu matnlarimizni yoki bo'lmasa shakllarimizni aynan bitta joyga markazlashtirib yoki bo'lmasa burchaklarga moslab berishi mumkin. Pastidagi ham shu, ya'ni center, ya'ni bu vertikal va horizontal holatda bizga moslab beradi. Distribute bu oraliqlarini ko'proq moslab berishda foydalaniladi. Tepa tomonda mana bu joyda ko'rishimiz mumkin, bu title matn 02 turibdi. Hozir bizda misol uchun buni 2-3 qilib ochadigan bo'lsak, hammasi bitta oynada shu tepasida almashish mumkin bo'ladi. Buning ichida bir qancha sozlamalari o'zini va uni pastida biz yana bitta qo'shimcha sozlamalarni ko'rishimiz mumkin. Asosan bularni biz matn qo'shganimizda ishlata olamiz. Birinchisi aynan new title based on current title, ya'ni shu titledan foydalanib yana bitta yangi title ochib beradi. Yoki bo'lmasam bundan oldingi darsda ko'rib chiqqanimizdek roll call options va bu tomonda hozir matn yozganda ko'rib chiqamiz. Qolganini pastda legacy title styles bor, ya'ni bu tayyor stillari. Bularning orasiga o'zingizga stilni ham qo'shishingiz mumkin. Buni ham dars davomida sizlar bilan ko'rib chiqamiz. Bizdan o'ng tomonda bo'lsa legacy title properties, ya'ni aynan o'sha qo'shgan title'imizni, ya'ni matnimizni sozlamalari. Bu yerda to'g'risi juda ham ko'p narsa bor. Iloji boricha tez hammasini sizlar bilan ko'rib chiqishga harakat qilamiz. Keling birinchi matnlarni ko'radigan bo'lsak, mana misol uchun aytaylik, mana bu joyga nima deb yozsak bo'ladi. Misol uchun keling unicorns deb yozamiz. Shu oddiygina bundoq qilib bitta sichqonchamiz chap tomonga bosganimizdan keyin mana unicorns. Hop. Endi buni kattalashtirishimiz yoki bo'lmasa mana bu tomondan shriftni almashtirishimiz mumkin. Misol uchun Monsterat o'zi avtomatik olib kelib berdi. Bu narsani enter bosamiz va mana bu joydan uni qo'shimcha sozlamalarini ko'rishimiz mumkin. Aytaylik bold, ya'ni bizga quyuq holatda kerak. Bundan tashqari mana bu joyda yana quyuq qilishimiz mumkin. Buni italic yoki bo'lmasa underline tagiga chizib qo'yishimiz mumkin. Size, kerning, leading va bu yerda bir qancha o'sha illegallari bor. Bularni paragrafga bu keyingi narsasida ko'rib chiqadigan narsamiz va mana bu aynan time code. Misol uchun bu qaysi joyda turganini biz ko'rib olishimiz mumkin. Aynan o'sha videomizni aylantirib
Agarda video bo'lmaydigan bo'lsa, oddiy holatda turadi. Endi keling, buni yana ham ozgina kattalashtiraylik. Xo'sh, mana buni kattalashtirganimizdan keyin mana shu joyga mosladim. Xo'p, bundan tashqari bu yerda mana bu narsa bor. Area type tool. Misol uchun hozir bunda mana bundoq qilib turib, ma'lum joyi ichiga men xohlaganimcha matn yozishim mumkin va bu shu yozilgan yoki bo'lmasam ochilgan maydonning ichidagi matn hisoblanadi yoki bo'lmasa mana bu joyda biz alohida qolib ketdi, buni o'chirib tashlaymiz. Oddiygina type toolda ham shu narsani qilsangiz bo'ladi. Mana bundoq qilib ochib o'zingizga kerakligini yoza olishingiz mumkin. Ya'ni ko'p holatdagi matnlarni shu bitta qilib chekkalarini tekislab yozishingiz mumkin bo'ladi. Bu narsa oddiy type toolda ham mavjud. Bundan tashqari mana bunisi juda ham qiziq narsa. Misol uchun aytaylik, men bundoq qilib turib qanaqadir ketma-ketlik chizaman va aynan shu ketma-ketlikka matn yozishim mumkin bo'ladi hozir. Va mana misol uchun men bu joyga yozaman. Unicorns. Ko'p turgandaqa aynan shu chizilgan bizning chizig'imiz bo'yicha matn yozildi. O'ylashimcha bu ham ajoyib funksiya. Bundan tashqari mana bu joyda pen tool. Bu pen tool bilan asosan biz shakllarni chizishimiz mumkin bo'ladi. Har xil mana ko'rishingiz mumkin bu joyda shakl. Bunga adashmasam qo'shimcha matn yoza olmaymiz. Faqatgina shu shakl holatda qoladi. Misol uchun tekst yoki bo'lmasam shunga o'xshagan narsaga biz qo'shimcha shakl berishimiz mumkin. Bundan tashqari shu oddiygina bundoq qilib shakl berib, bu tomondan sozlab olishimiz yoki bunga ham qo'shimcha stil berishimiz mumkin bo'ladi. Endi matnimizni sozlamalariga kelaylik. Ya'ni legacy title properties. Bu yerda bizdan o'ng tomonda ko'rishimiz mumkin birinchi holatda transform, ya'ni uni opacity, exposition, y position, width and height turibdi. Bu yerda height uni balandligi, mana ko'rishimiz mumkin balandligini kichraytirib beryapti. Bizda misol uchun buni bundoq qilib turib, aynan shu tomonga qanaqadir moslab qo'yish mumkin. Agar o'xshasa, bo'lmasam shart emas. Bu joyda width buni eni, ya'ni shu yondan qisib beradigan narsasi. Uni tepasida o'zini bilasizlar, y position, x position, bundan tashqari opacity'si bor. Unaqa ko'p tushuntirishim shart emas. Keyingisi properties, ya'ni buni qo'shimcha sozlamalari. Bu yerda ko'rishimiz mumkin. Font family, font size, font style turibdi, leading, deyarli shu mana tepa tomonda ko'rib chiqqan hamma narsamiz bu joyda ham bor. Bundan tashqari qo'shimcha narsalari bor ekan. Misol uchun baseline, shift, shu oddiy narsa. Misol uchun aynan belgilab qo'ygan joylarimizni ko'tarib berish yoki bo'lmasam slant, ya'ni uni bundoq italik holatga keltirib qo'yadigan narsalari bor. Small caps, ya'ni hammasini ko'p turgandaqa bitta boshda katta harf turadi, qolgani shu katta holatda faqat kichkinaroq bo'ladi. Bundan tashqari small cap size ham bunda boshqasak bo'lar ekan. Misol uchun 100 qiladigan bo'lsak, hammasi caps bo'ladi, ya'ni katta harfga o'zgarib qoladi. Misol uchun kichraytiradigan bo'lsak, mana ko'rishimiz mumkin bitta asosiysi katta holatda turibdi. Qolgani ham shu kattada yozilgan, faqat uni razmeri ozgina kichkinaroq bo'ladi. Bundan tashqari bizda underline bor, ya'ni tak chiziqcha. Properties yopamiz. Keyingisi fill. Bu yerda mana fillni ko'rishimiz mumkin. Oddiy holatda turibdi. Color opacity. Color misol uchun hozir biz bu joyda aytaylik, qanaqa rang? Misol sariq. Shu sariq shu rangini olaylik. Qanaqa tushar ekan? Bo'ladi. Xo'p, bu tomonda mana opacity'sini ko'rishimiz mumkin va tepa tomon solid mana liner gradient, radial gradient, four color gradient, bevel, eliminate, ghost turibdi. Misol uchun bu narsani ko'rib chiqadigan bo'lsak, birinchisi shunchaki chiziqli gradient, keyingisi radial, ya'ni aylanali gradient turibdi va to'rtta rangli gradient turibdi. Pastda bevel turibdi. Adashmasam bu uchidiga o'xshab matnni ozgina bo'tirib chiqarib beradi. Element va ghost bilmayman. Birinchi marta ko'rishim bularni. Misol uchun keling, buni ham sizlarga tushuntirib ketay. Liner gradient bu nima? Mana hozir bizda ikkita rang turibdi. Misol uchun aytaylik, bu rangni men pushti qilishim mumkin va bizda quyidagi holat yuzaga keladi. Mana bu joydan bemalol gradiyentni men boshqarishim mumkin va mana kerakli gradiyent tanlaganimda o'zi orqasidan mana rangi o'zgaryapti. Misol uchun buni aytaylik, shuni o'ziga moslab orange qilaylik. Mana pastki tomon ozgina tillarang bo'ldi. Hozir buni mana ko'rib chiqdik. Xo'p, angle. Bu yerda ko'rishimiz mumkin. Angle aynan shuni aylana holati. Mana hozir matnimizga e'tibor beradigan bo'lsak, bu aylanyapti. Ya'ni o'zingizga kerakli holatda boshqarib olishingiz mumkin bo'ladi. Repeat. Buni qaytarilishi, misol uchun aytaylik, 2 qiladigan bo'lsam, 2 marta qaytariladi gradientim yoki bo'lmasa 0 holatda turganda ko'proq yaxshi, chiroyliroq bo'ladi. Bundan tashqari mana bu yerda radial bor, ya'ni radialni hozir biz yaxshi ko'ra olmasak kerak, sababi radial bu yerda dumaloq bo'lgani uchun o'ylashimcha mana bundoq qiladigan bo'lsak ko'rinar ekan, qanchadir miqdorda mos kelmagan bo'lishi mumkin. Keyingisi four color gradient, ya'ni to'rtta tomondan gradient moslashim mumkin. Misol uchun tepa tomonni ko'k qilaman. Xo'p, bu tomonni ham misol uchun ko'kka yaqin
pushtiroq rang qiladigan bo'lsa, mana bizda quyidagi holat yuzaga keladi va bularni boshqarishingiz mumkin. Alohidadan shin. Bu yerda shin o'rtasidan o'tadigan rang, ya'ni shunga o'xshagan narsa mana ko'rishimiz mumkin. O'rtasida bitta qanaqadir nurga o'xshash narsa paydo bo'ldi. Bizda size bu yerda angle turibdi mana, ya'ni buni boshqarishimiz mumkin. Animatsiyasini ilojisi yo'q bularni, shuni tomoni yomon. Keyingisi texture. Bizda misol textureda biz qo'shimcha rasm yuklab qo'yishimiz mumkin ekan. Hozir aytaylik, xo'p, bizda nima bor edi? Misol yulduz yuklaydigan bo'lsak, mana aynan matnimizni to'g'risi yulduz qilib berdi. Bu PNG bo'lgani uchun shunaqa holat kelib qoldi. Agar sizda solid patterning o'xshagan qanaqa takrorlanadigan narsa bo'ladigan bo'lsa, bemalol moslab qo'yishingiz mumkin bo'ladi bu joyga. Yoki bo'lmasam oddiy holatda keling picturesdan biror bir rasmni tanlab ko'ramiz. Mana hozir bu yerda ko'rishimiz mumkin. Aynan hozirgi tanlagan rasmimiz bizda to'liq texture, ya'ni uni foniga o'tib ketdi, qayta bo'lib, adashmasam. Xo'sh, bu tomonda yana bir qancha narsalar bor ekan. Misol uchun rotate qilishimiz mumkin ekanligi ishlamadi hozir bizda. Shunga o'xshash bir qancha narsalar bor. To'g'risi bu narsalar bizga kerak emas, shuning uchun bularni o'tkazib yuboramiz. Texture ham shart emas hozir bizga. Xo'p, undan keyingisi bizda strokes. Misol uchun inner strokes ko'rishimiz mumkin, outer strokes ko'rishimiz mumkin. Inner strokes bu aynan matnimizni chekka qismiga hoshiya beradi. Outer stroke'imiz bo'lsa, matnimizning ichki tomoniga stroke beradi. Oddiygina addni bosamiz va tashqi tomonga biz qo'shimcha stroke qo'shishimiz mumkin, ya'ni hoshiyani. Misol uchun add chiribdi, buni depth qilishimiz mumkin, ya'ni chuqurlik qilib turmani orqa tomoniga to'liq o'tib ketdi yoki bo'lmasam drop face qilishimiz mumkin, to'liq oldiga o'tib ketdi. Misol uchun add holatda qoldiradigan bo'lsak, mana bizda size turibdi, ya'ni buni kattaligini boshqarishimiz mumkin va bu ichki tomondagi stroke hisoblanadi. Misol depth qiladigan bo'lsak, xo'p, bu tomonda mana size, ichki tomonida bizda qo'shimcha hoshiya turibdi. Misol uchun buni aytaylik o'chirib tashlab turib outerga qo'shadigan bo'lsak, outerda ko'proq chiroyliroq chiqadi. Mana ko'rishimiz mumkin. Soyaga o'xshab ketadi, lekin buni unaqa ko'p boshqarib bo'lmaydi. Shu bu tomonda mana rangini ko'rishimiz mumkin. Misol uchun rangini qizil qiladigan bo'lsa, mana qizilga o'zgardi. Aytaylik, keyin shuni qora holatda qoldiraylik-da. Bo'ldi. Ya'ni bu yerda ko'rib chiqishimiz kerak bo'lgan narsa ikkita, ya'ni bu inner strokes va outer strokes. Bizda keyingisi shadow. Deyarli hammasini ko'rayotganindaqa sozlamalari bir xil, deyarli unaqa ko'p o'zgaradigan narsasi bo'lmaydi va bu tomonda ko'rishimiz mumkin bizda tepada rangi, uni shaffofligi, mana misol 50 holatda yaxshi turibdi. Angle, ya'ni uni qaysi tomonga tushishi, misol uchun 135 holati yaxshi turibdi, qanaqadir men ko'zimga chiroyliroq ko'rindi. Bundan tashqari size ko'rishimiz mumkin, size ham 0 qoldiramiz, ya'ni bu uni kattaligi. Va spread, ya'ni spread bu uni sofligi yoki bo'lmasa shu qattiqligi deb olsak bo'ladi. Misol uchun mana kichraytiradigan bo'lsak, buni 0 qildim va ko'rishingiz mumkin, bu yerda stroke o'xshab tekst bo'lib qoldi. Endi misol uchun 30 qiladigan bo'lsam, ya'ni ham yumshoqroq narsa hosil bo'ldi hozir bu yerda. Keyingisi background, ya'ni buni to'liq background, ya'ni orqa tomoni. Bu narsa agar sizga kerak bo'lsa oq qo'yib turib, misol aytaylik, menga oq holatda kerak va alohida solid rang ishlatmoqchi emasman. Misol uchun aynan shu joyga olib kelib, mana bitta tayyor o'zimga mos title'ni moslab olishim mumkin. Bunda ham shu shin yoki bo'lmasam texture'ga o'xshagan narsalari bor. O'ylashimcha bu narsalar kerak emas bizga va background ham shart emas. Misol uchun shu text shu joyda qolsin. Va bizda hozir ko'rishimiz mumkin, bu oynani yopadigan bo'lsak, mana bizda alohida matn turibdi va aynan shu matnni mana shu joyga olib kelishim mumkin. Endi aytaylik, buni ozgina oldiroqqa surib turib, oddiygina Ctrl D bilan bitta boshlanishi default transition berib ko'ramiz va bizda mana quyidagi holatda chiroyli, ya'ni oddiy gradientdan foydalanilgan stroke va soyadan foydalanib turib, bitta matnni shu yerda hosil qildik. Buni ustiga yana qayta 2 marta bosadigan bo'lsak, bizda mana qo'shimcha oyna ochiladi, ya'ni o'sha legacy text qaytadan ochiladi. Endi bu yerda yana bitta sizlarga ko'rsatib alohida aytadigan narsam bu mana bu tomon aligan. Misol uchun hozir bu yerda faqatgina bizda center ishlaydi xolos, ya'ni mana bundoq qilib turib markazga olib kelib qo'yishimiz mumkin. Sizga qaysi tomonni kerak bo'lsa bemalol ishlatishingiz mumkin. Endi qachonki bu yerda bizda ikkita narsa bo'ladigan bo'lsa, mana ikkinchi shaklda chizyapman va ikkinchi shakl ham o'zi shu holatda chizilyapti. Ya'ni tekstimizga qo'shimcha aytaylik, buni ikkalasini belgilab olganimizdan keyin aligan ochiladi. Misol uchun aligan bilan bemalol sozlab ishlashimiz mumkin bo'ladi. Xo'p, hozir bizga shaklimiz shart emas va asosiy qismini ko'rib chiqamiz. Shu legacy title stylesga sichqonchamiz o'ng tomonni bosib, mana bu joydan new styles bosadigan bo'lsak, mana new style ochildi va Montaj Bold 293 o'zi avtomatik nomlab beryapti. Aytaylik, buni unicorns deb nomlaymiz. Okay. Xo'p, mana bizda aynan alohida unicorns nomli stil paydo bo'ldi. Siz bu yerdan o'zi xohlaganini olib turib, mana
Matnni tanlaganingizdan keyin 2 marta bosib o'zgartirib olishingiz mumkin bo'ladi. Ya'ni o'sha oldin tayyorlab qo'yganingiz bilan keyin tayyorlab qo'yganingiz bemalol almashtirib ishlatsangiz bo'ladi. Bu sizga qaysi tomondan osonroq bo'ladi. Bitta stil tayyorlab qo'yasizda, har safar nima sozlama qilganim yoki bo'lmasam nima narsa moslaganim deb qidirib yurmaysizda. Shu joy o'zidan oddiygina shu kliklar bilan almashtirib qo'ysangiz bo'ladi. Misol unicornsga qaytadigan bo'lsak, mana unicorns turibdi. Dasturdan chiqib qaytada kiradigan bo'lsam, unicorns bor. Bemalol olib foydalansam bo'ladi bu narsani. Hamda bizda quyidagi holat. Endi buni sozlamalarini alohida motionsdan, ya'ni effect controlsdan topa olmaysizlar, faqat bu yerda motion va opacity bo'ladi. Boshqa narsa bo'lmaydi. Nima sozlamasi kerak bo'ladigan bo'lsa, shu tekstni, ya'ni alohida matn deb ochgan bizga legacy tekstimiz ustida 2 marta bosib sozlab o'zgartirib olishingiz mumkin bo'ladi. Bu yerda shu yuqorida aytib o'tilgandek qo'shimcha alohida ochib olib turib, mana bunaqa keyingi. Aytaylik, buni biz rasman kichraytirishimiz kerak hozir. Mana. Misol uchun buni yozganimizdan keyin hozir xo'p, aytaylik, mana bunaqa oddiyroq stilga o'tkazamiz. Mana formati bittada o'zgardi endi. Endi buni yana qo'shimcha sozlamalar sifatida buni ko'rishimiz mumkin. Mana moslab turib bemalol hammasini ishlatib qo'shib olishingiz mumkin bo'ladi. O'ylashimcha tushunarli. Ya'ni bu yerda hamma narsasini sizlar bilan ko'rib chiqdik. Agar qanaqadir savollaringiz bo'ladigan bo'lsa, albatta ushbu videoni pastidagi izohlar bo'limida yozib qoldirishingiz mumkin. Bu bo'yicha albatta. Do'stlar, shunday qilib Adobe Premiere Pro dasturida video montaj qilish bo'yicha navbatdagi 18-video darsimiz ham o'z nihoyasiga yetmoqda. Bugungi video darsimiz davomida sizlar bilan shu legacy titledan qanday qilib foydalanishni to'liq ko'rib o'rganib o'tdik. Agarda sizni qiziqtirgan qandaydir savollaringiz bo'lsa, ushbu videoni pastki qismidagi izohlar bo'limida yozib qoldirishingiz mumkin. Ilojisi boricha savollaringizga tezroq va aniqroq javob berishga harakat qilaman. Shu bilan birga hech qachon yangi bir narsani o'rganishdan to'xtamang, sababi siz o'zingiz bilgandan-da ko'ra ko'proq ishlarni qila olishga qodirsiz. Kelgusi video darslarim orqali YouTube kanalimda ko'rishguncha